Abror Ochilov muddatli harbiy xizmatni tamomlab uyiga qaytish arafasida. O'tgan bir yil davomida u olib borilgan jangovar ma'naviy marfiy tayyorgarlik mashg'ulotlarida har tomonlama toblandi. Qahramonimizning fikricha xat yozish juda kerakli mashg'ulot. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligining Mudofaa vazirligi bilan hamkorlikda amalga oshirayotgan Askarga maktub nomli yangi loyihasi Abror kabi yana ko'plab o'g'lonlarning ko'nglidagi ish bo'ldi. Tashkilotchilarning avvalgi xatlaringizda yaqinlaringizga nimalar yozgansiz, endi nimalar yozasiz degan savoliga yigitlarning bergan javobini eshitib, ko'pchilikning qalbi to'lqinlandi. Askar bo'ldim men bugun, hayotimda siz ona. Hayotimni bag'ishlab sog'lik tilayman ona. Qasamyod qilib elga hal foydam tegadi. Yorug' yuzda oldingizga askar o'g'lingiz qaytadi. Onamga birinchi marta xat yozganimda ko'zimga yosh kelib, onamdan shunday kechirim umrimda birinchi marta shundoq onamdan kechirim so'raganman. Men uchun dunyodagi eng go'zal, mehribon, munisa va farishta ayol bu mening onam hisoblanadi. Men vatan oldidagi burchimni o'tash va yigitlik burchimni o'tash uchun ham onam hissalar katta deb bilaman. Ushbu tashabbusning birinchi qadamida turibmiz. Bu aksiya bir necha bosqichdan iborat bo'ladi. Tadbirni o'tkazishdan maqsad albatta yoshlarimiz bugungi globallashuv sharoitida axborot texnologiyalaridan keng va unumli foydalanishyapti. Buni albatta foydali tomonlari bor, lekin bu bizni qadriyatlarimiz bilan hamohang tarzda rivojlanishi kerak, taraqqiy etishi kerak va bu albatta yoshlarimizni tarbiyasini yana ham yaxshi bo'lishiga vatanga bo'lgan sadoqati, mehri, muhabbati, xalqiga bo'lgan, millatiga bo'lgan faxr tuyg'usi yana ham rivojlanishi kerak. Askarga maktub loyihasida qatnashish istagini bildirgan o'g'lonlar o'z ota-onasi, yaqinlariga nomi yo'llashdi. Baribir ham turli to'lqinlar orqali qiladigan muloqotimiz yurak harorati bilan yozgan maktublarning o'rnini bosa olmaydi, deydi lavhamiz qahramoni Abror Ochilov. Askar maktubi degan loyiha ekan, bu juda yaxshi loyiha, chunki har bir askarimizning yuragida ota-onasiga, shu aka-ukasiga, yaqin qarindoshlariga atab dil izhorlari bo'ladi-da. O'shani telefon orqali bo'lmasam ochiq-oydin ayta olmaydi. Xat orqali, maktub orqali yozsa bu juda ham yaxshi bo'lardi. Onajonimga xat yozdim. O'sha yaqin kunlarda borishimni va doimo xizmatda bo'lishimni taklif etdim. Askarlarimiz o'z ota-onalariga o'zlarining dildagi yaxshi samimiy niyatlarini, dil izhorlarini yozdi. Bu barcha askarlarimizga juda foydali deb o'ylayman. Loyihaning yana bir ahamiyatli tomoni, yigitlarning maktublarini tashkilotchilarning o'zi ularning uylariga olib borishadi. Shuningdek, tadbir davomida Mudofaa vazirligi mas'ul ofitserlari va Innovatsion rivojlanish vazirligining mutaxassislari Chirchiq qolikdan qo'mondonlik muhandislik bilim yurti hovlisida askarlar bilan samimiy suhbat qurishdi. Qalbi yurt ishqi bilan to'lgan o'g'lonlar kelguvchilarga o'z minnatdorligini go'zal she'rlar, kuy-qo'shiqlar orqali izhor qilishdi. Kelgusida hamkorlikdagi mazkur loyihani keng jamoatchilik, yoshlar ishtirokida o'tkazish rejalashtirilgan.